Bo'lzoni? Shirkatdan yana nima? Uylardan olib chiqib, majburlashyapti. Menga o'shanchi kelmaydi, men qamalib ketaman-da mana shu odamda hozir. Mutkizitdi, hozir siz bulardan nima qilyapsizmi, duryapsizmi? Nimaga asosan? Qaysi qaror yoki qaysi nizom? Sizni bo'yningizda kizi. Siz o'zingiz shirkatchiga olgansiz. To'g'rimi? Ko'taryapti. Bizni xalqni bolalarimiz yo erlarimiz chiqsa bilasizmi? Bosh ko'tarib urishadi, majburlashyapti. Shuni o'rganinglar, iltimos. Mana shu shirkat raisi sizlarga kerakmi? Kerak, bas. Hech qanaqa kerak emas. Bo'shatib yo'qating. Yo qo'l ko'taryapti, oddiy xalqqa qo'l ko'tarib yetmaydi. Ichki ishlar vaziri Polat Bobojonov stani bosim bilan yuribdi. Tergovda ishlab chiqaman, turib polni fuqarolarga bosim qilyapti. Men aka, meni olmang deyapti. Nima qilish madaniyati shunaqa? Men bilan fuqaro qilmayman. Muomala qilmayman. Bo'ldi, bo'ldi, bor ketur. Biz bosim qilib, bizni olib ketgan shirkatdan yana nima? Uylardan olib chiqib, majburlashyapti. 1000% javob beraman. Mana nima kerak bor bizga? Sizlar oldilar, nima shunchalik gap so'z qilyapti, ko'ryapsizmi? Analiz qilib ko'ring, fuqaroni qanaqa qilib ezgalayotganini. Hozir muzlatilgan. Hozir siz to'lasangiz faqat tanadan uziladi. Kreditni tanadan uziladi. Agar 3 yildan keyin u kreditni muzlatilgan davri tugagandan keyin siz to'lasangiz oyma-oyiga foiz qo'shilib boradi, bularga og'ir tushadi. Bunaqa shuni tushuntiring. Tana bilan foizga to'lanadi. Shuni tushuntirsiz, bular muzlatilgan. Bular pulni olib to'lab yuraversa. Endi bunday aka, har bittani buni chaqirib yuraverman, lekin tushuntirdim aka. Yo, to'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Sohba aka, to'xtab turing. Sohba aka, sohba aka, nima qilaylik? Bosarlar bilan gaplashaylikda. Kreditni hozir siz bulardan nima qilyapsizmi, duryapsizmi? Nimaga asosan? Qaysi qaror yoki qaysi nizom? Sizni bo'yningizda kizi. Siz o'zingiz shirkatchiga olgansiz. To'g'rimi? Men olmaganman. Shirkatga olganmisiz? Yo'q, mana odam shirkat nomiga olganman dedingiz. Yo'q. Mana odam shirkat bo'lsa, bu odam shirkatni nomiga olgan o'sha paytda 2017-2018. Xo'p, shirkat nomiga olinganmi? Olingan. Bu aholiga yuklatilgan. Nima sababdan? Aholi 90% shartnoma qilgan. Shartnoma qilgan, nima shirkat? Kredit olib beraman, shartnoma qilgan? Tomda qilishga roziman kreditga. Ha, xo'p, kreditga, lekin o'sha kredit hozir mana Lubo shahar tumanidan so'rayman shirkatidan. Hamma shirkat olgan kreditni, akfa qilgan, podjezd remont qilgan, o'sha tom qismini yopgan, kerak bo'lsa asfaltga cho'g'igan. Lekin kreditni badal hisobidan yopgan. Ha, bular badal pul bermaydi. Aka, siz badal pul berish uchun nima amal ishlar amalga oshirgansiz? Men qanday amalga oshiraman bular pul bermasa? Pul to'lashlar uchun nima ishlar amalga oshirgansiz? Aka, 2 oy bo'ldi kelganimga-da, 2 oy bo'ldi, eshitlar to'g'irlayapman. Men uni tushunib turib gapiraman. Men jurnalistman. Yo, jurnalist bo'lsam, aka, men uni o'qib turgan. Mana uni o'qib turing. O'qib turing. Men jurnalistman, aka. Jurnalistni tushunib turib, xalaqit beryapsiz. Eshikni ham shunday olib kelib ilib ketishgan. Hech nima qilgan yo'q. Bitta shipirni qutqarib. Aholida olvoring. Bosim, mana ko'rdingizmi? Bosim o'tirgan. Hurmatli Shavkat Miromonovich, prezidentimiz, Gen prokuratura, mana shirkat raisi, Sohibjon familiyasini bilmayman. Jurnalistni surishtiruv o'tkazganimdan keyin fuqarolarga bosim qilishni boshladi. Mana viloyat hokimini hozir tadbirkorlar nimasiga kelinyapti? Yo, siz chiroyli. Mana ko'rdingizmi, ahda ham shunaqa bosim o'tkazadi, batta ham bosim o'tkazadi. Hozir tushdimi? Men endi oxirgacha bo'laman. Jurnalistni surishtirdim, kecha ham hali. Men muttaham deb haqorat qildim. Muttahamligim menga isbot bo'ldi. Qonuniy tashkilotni tekshirib bersinlar, muammo yo'q. Achchiq haqiqat yo'q. O'shanchi mana ko'ryapsizmi? Sizlarning yo'g'liklaringda ham bosim o'tkazyapti. Boringlaringda ham. Kecha mana mana xo'jayinim. Mana zapisi bor. Qaranglar, eshitdinglar. Zapis bor. Tergovdan chiqqan. Men xohlaganim bilan. Men zapisi bor. Bizni boshqarmadamiz, aka, inspeksiyaga fuqarolar yozsin, qonuniy yozsin, talab qil, yozib takpaloji tagacha tekshirsin aka. Siz ota berdi periodim periodigacha, meni periodim 2 oymi, 2 oygacha tekshirsin. Muammo yo'q aka.
Ben bunu akıp çuvalakşımam bu adamı. Siz bana müstakam müstakam. Ne diyorsun çuvalakşım bana? Şahsiyet mi diyorsun? Ne demek şahsiyet mi diyorsun? Ne demek siz? Sütke siz birgensiz. Ne demek siz? Sütke ne demek birgen? Tergovda ishlab chiqamiz, xolagansiz qila olasizmi? Tergovda ishlab chiqamiz, xolagansiz qila olasizmi? Xo'jayinim sudga berilgan, uy mani nomimda, erimi nomida, ba'zi tomonda ham buzilgan. Gapiravering. Gapiravering. Men jurnalistman. Deputatman, nima demoqchisiz? Mani bolamki ham, mani nomimda bolam. Kamerani o'chirib ko'r. Mani nomimda. Siz olgan aytadigan gapni aytib olay deb. Aytib olay degan gapmi? Mani nima sababdan o'chirib? Kamerani o'chiring, men gaplayman. Kamera olishga haqqingiz yo'q meni. Men xususiy tashkilotman. Siz tashkilotsiz olmayapman, siz olmayapman. Men shaxsiy olyapman. Balki men fuqarolarga xizmat ko'rsatishingiz kerak. Men rahbar emasman, qanday tushunasiz? Fuqarolarga xizmat ko'rsatishingiz kerak deb. Bitta muammoni hal qilamiz kelib, ikkinchi muammo yaratildi. Berilmaganda bilmaydi hech bolalar. Men beryapman sutga. To'g'rimisiz siz shunaqa yo'q? Men bag'iga ham beraman, bundan bag'iryapti. Sutga, mana qarang. Sutga nimaga kredit? Kredit undirish bo'yicha nima qilmayapsiz? Azolik badalni beryapsiz. Sutga davolizani. Nimaga? Yo qanaqasiga o'zingiz ishingiz? Azolik badalni beryapsiz, kredit undirish demayapsiz. Nima sababdan? Obo'ldizmi aka? Gapiraveray, men sizni olmayapman. Yo, o'sha obo'ldizmi? Ha? Gapirib bo'ldi. Bo'lgan bo'lsa, endi nima qiling? Nima qiling? Yo, olib bo'lgan bo'lsa, soling deyman. Nimani soling? Telefon. Xohlasam solaman. Hokimiyatda turibdi. Chora atrofidan kameralar bu. Yo, aka, bundada odam to'g'risi yozib berish kerak. Kecha qochib ketyapti, qochib ketdimmi? Bosim qutirib. Yo, gap tinchlik. Diktofonga men sizga ogohlantirib ish berdim. Yo, gap tinchlik. Qochib ketdim. Yo, yo, to'xtang. Men kecha qochib ketdimmi? Sizga savol berdim. Savol bersam javobni bermasdi, mashinangizga o'tirib qochyapsiz. Bu odam qochmaganmi? Men sizdan qochaman. A, nima ketdingiz? Mashinangiz gazini bosib ketdingiz. Xavfsizlik telefonga chaqiryapti dedi. Ana ko'rdingiz. Mana shu gapingizdan uzr zapga tushyapti. Videoga tushyapti mana shu gapingizdan. Biz hattoki biz bilan tanishmagan bu borib. Biz tanimaymiz, bizdan plondiryapti. Chaqiryapti deb. Nomergacha ko'rsatib, kimligigacha ko'rsatyapsiz menga. Meni dedim, xavfsizlik chaqiryapti. Xavfsizlikda bordi bu. Xavfsizlikda juda katta daxlsizlik bor. Telefon raqamiga cho'r. Telefon raqamiga cho'r. Men tushunyapsizmi? Menga qarang. Qo'y ulzoni. Menga qarang. Qo'y ulzoni. Ana Akram aka o'shanchi kelmaydi. Men qamalib ketaman-da mana shu odamni hozir. Muttahamni haqorat qilyapsiz, unga ham javob berasiz hali. Men shu yerga kelmadim-da hozir. Fuqarolar soddaligidan foydalanyapsiz. Sizlarga shunchalik naqliyat oddiy fuqaroni yer bilan yetsam bu ezvor. Sanlama gapirgin. O'rganib chiqinglar. Sen menga kimsan? Sen menga kimsan? Bo'ldi, sen sira demadi seni. Nima deyman? Ha, sening ham hurmating yo'q, sen siraymi? Sen bo'lganligi sen deymadi, nima deyman? Fuqarolar bilan muomala qilish madaniyati shunaqa. Men bilan fuqaro qilmayman. Muomala qilmayman. Bo'ldi, bo'ldi, bor ketur. Kechada nima shaxsiyat ketib nima qilyapsiz-a? Bo'ldi, bo'ldi. Kerak yo'q bu narsa. Qo'lni nima chiqadi? Fuqarolarga bosim qilib yuribdi. Pastani bosim bilan yuribdi. Tergovda ishlab chiqaman turib, qo'lni fuqarolarga bosim qilyapti. Aka, meni olmang deyapti. Meni olmang deyapti. Munosabat bildiryapman. Meni vabshe olmang deyapman. Ishlayapman. Bizga odaqaylar kimmi? Xudoqaylab kimmi? Mushqimay qo'lingizni meni urmoqchi bo'lib. Ana, ko'ryapsizmi? Sizga qo'l ko'taryapti, oddiy xalqqa qo'l ko'tarmaydi bu. Ichki ishlar vaziri Polat Bobojonov. Hurmatli Gen prokuratura, Bosh prokuratura, o'zlaringiz munosabat bildirasizlar degan umiddaman. Fuqarolarga bosim qilib, mana shunaqangi muomala bilan nima qilyapti? Xizmat ko'rsatish nimasi? Mana sizlarga qo'l ko'taryapti. Bizni xalqni bolalarimiz yo erlarimiz chiqsa bilasizmi? Qo'l ko'tarib urishadi, majburlashyapti. Shuni o'rganinglar, iltimos. Mana shu shirkat raisi sizlarga kerakmi? Kerak, bas. Hech qanaqa kerak emas. Bo'shatib yo'qotib tashlashingiz iltimos qilamiz. Bizga kerak emas. Bosim qilib pulni olib ketgan shirkatdan yana nima? Uylardan olib chiqib, majburlashyapti. Bolalarimiz ham erlarimiz ham olib chiqishyapti. 1000% javob beramiz. Gazni o'zimiz qilanjatsan, o'zimiz qilishimiz nima keragi bor bizga? Sizlarni oldilar, endi shunchalik gap so'z qilyapti, ko'ryapsizmi? Analiz qilib ko'ring, fuqaroni qanaqa qilib ezgalayotganini. Iltimos o'rganib chiqinglar. Nima bo'lishidan qat'iy nazar yo'qotinglar bunaqa.